Mine Kepti. Sog' aka. Ha. Siz ko'p hayvonlarni o'xshata olasiz ovozini. Ha, talant bor-da. Mushuk ovozini o'xshatib bering-chi. Yav. Kuchuk-chi. Gaf, gaf. Sigir. Oo. Mana o'xshating-chi. Saloh aka, 100 ming bering, tirnog'im qildiring. Saloh aka, 100 ming bering, chochim qildiring, mana mas. Olam ko'zingdan maqsading ayon. Ziyoda yaxshimisan? Ha, tinchlikmi Saloh aka? O'z yaxshimisiz? Ha, rahmat. Ko'rishmasak bo'lmaydi dedingiz, tinchlikmi? Nima gapingiz bor edi? To'g'risini aytsam, men telefonda aytsam bo'lardi bu gapni, lekin ko'zingga, yuzingga qarab aytmasam bo'lmaydi. Mani vijdonim yo'l qo'ymayapti, aytmasam bo'lmaydi qarab. Nima bo'ldi? Men seni eng yaqin o'rtog'ing bilan xiyonat qilib qo'ydim. Men o'rtog'im yo'q-ku. Ha. Yaxshi qiz, tanishtirib qo'yma, o'rtoq bo'lib ketasizlar ekan, xarakteringa. Men aytibdi. O, jani tushida ko'rayotgan ekansiz. Tushunmadim-u, lekin kamandada qolishim uchun kulishim shart. Yomon bo'pti lekin baro. Sen tushundingmi baro? Ha, tushundim. Nimani tushunding? Anu ko'ch. Ana tushundim ham oxirini tushundim. Yo'qali. Men aytganim qilsa yaxshi bo'ladi. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri aytasiz. Mana shunaqa qilamiz. Ketdimmi? Ketdim. Nima ahvol endi, aka? Erda bu endi, xotin rolida oldida eri. Mana shunaqa o'zi ko'payib ketyapti bor-ku. Kundan kunga. Menga qara Jasur, nimaga g'iybatsan sen? Mana shu narsaga bir yaxshi ko'z bilan qarasa ham bo'ladi-ku. Balki akasidir, balki ukasidir, balki mashina haydashni o'rganayotgandir, ustozidir. Bir yaxshi ko'z bilan qarash kerak-ku. Xavotir olmanglar bolalar, bu mali erim. Ichki yo'lmasa kerak-da. Yo'qali. Bir haftalik sevishganlar. Uzoq sevishganlar. Tezroq yat, avtobus kech qolamiz hozir, voy. Xo'p, bittagina yo'zi. Boshqa pul yo'q, mana shuni yeysan, bo'ldi, tezroq. Ketaylik. U Salih Prot. Uyga bor. Uchrashuvdagi bolalarning turlari: romantik bola. Sitoraxon, bilasizmi? Siz men uchun kunduzi quyosh, ha tunda esa oysiz. Shuning uchun sevgim ramzi sifatida mana shu gulni qabul eting. Tipa sportsmen bola. Qo'yboding dedim men. Mana shunaqa kecha boruv, umaliyat qilib tashlangan bittasi mana shunaqa parasok bergan menda. Muammo bo'lsa telefon qilasiz, 20 so'mga yetdi. Pulingiz. Ketdi yo'r olib ketish. Vechni temada yuradigan bola-yu. Men aytaman, lekin uch men qilmayman, mana shunaqa qilib tashlayapti shu hozir. Men qara. Vajsizga yurmayapmizmi? Yo'q, bilmadim. To'xtayman, baklashkani tashlab yuboring. Voy, bakalashka, bu bakalashkani tashlamaydi. Bu bakalashka bilan uchadi. Cho'zsan, temada emas deb tushunmaydi, bola. Ketaylik. Salih Pro. Men aytibdi. Ketaylik.